Assalomu alaykum Ubaytuz obunachilar. Sizlarga bugun polirovочный apparatimizni qanaqa ishlatishi, ishlatayotganda nimalarga e'tibor berishi haqida gaplashamiz. Va albatta bu polirovочный apparatimizni ishlatayotganda nimalarga e'tibor bersak, apparatimiz uzoq ishlaydi. Shular haqida sizlarga foydali va kerakli maslahatlar beramiz. Ko'rishingiz mumkin, bu Dimax polirovka apparatimiz sifati zo'r, bizda garantiyalari ham bor, ishlashi ham zo'r, ichidagi shestronkalari, yakrlari ham zo'r ishlangan, yakrlari ham, obmotkalari ham mis obmotka hisoblanadi. Va buni ishlatayotganda sizlarda eng e'tibor beradigan joyimiz, buni ishlatishadi, ishlatgandan keyin har xil musor joylarga, har xil mayda-chuyda detallar turgan joyga qo'yib qo'yishadi. Qo'ygan paytingizda sizlarda ichiga musor tortib, yakri, obmotkasi kuyishiga olib keladi. Iloji bo'lsa e'tibor berasizlar. Buni ishlatgandan keyin toza joyga qo'yishni tavsiya qilamiz. Keyin yana ko'pchilik bir narsaga e'tibor bermaydi. Bu polirovka apparatimizni bolgarka sifatida ishlatish mumkin emas. Ko'pchilik odamlar buni oladi, ham bolgarka sifatida, ham polirovka sifatida foydalanadi. Sababi buni shestronkasi mayda qilib ishlab chiqarilgan, spetsialniy polirovka qilish uchun mo'ljallangan. Temir kesish uchun yoki taxta kesish uchun mo'ljallanmagan. O'shaning uchun bu polirovka apparatimizni faqat polirovka, shlipovka qilish uchun ishlatishni tavsiya qilamiz. Keyin yana sizlarga maslahatimiz, bu polirovka apparatimizni ishlatganda yarim soat, 20 minut tindirib ishlatib, ozgina dam berish kerak. Sababi mexanizm metallический bo'lgani hisobiga bu qiziydi. Qiziganda ozgina sovutib dam oltirib ishlatsak, bunimiz uzoq yil ishlab berishini ta'minlagan bo'lamiz. Avvalo bu instrumentimizni Dimax polirovkamizni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Bu Dimax polirovkamiz 1450 watt 3,5 ming оборот hisoblanadi. Buni ichida komplektida ham kerakli narsalar chiqadi. Ko'rishingiz mumkin. Gubkalari, polirovочный apparat shlipovka qo'yish uchun qo'yilgan lapkalari bor ichida. Komplektimizda yana asosiysi zapas shotkasi ham bor. Bu zapas shotkasi hamma apparatda ham bo'lavermaydi. Bu original zapas shotkasi. Buni keyinchalik ishlatgan paytingizda shotkasi yedirilsa, keyin shunda komplektdan bozordan sotib olib o'tirmaysiz, ichidan komplekt chiqadi, qo'yib bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Va yana komplektida doполнительный ruchkalari, keyin buni ruchkasini qotirish uchun ключ, boltlari, shoklari chiqadi ichidan. Kelinglar, bu instrumentimizni endi ichki tuzilishini, ichidagi zapchaslarini, qanaqa ishlanganlarini, yakir obmotkalarini, shestronkalarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Hammaga qiziq bo'ladigan umiddaman. Bu apparatimizni ichlarini ochib ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bu polirovочный apparatimizni xuddi aytganimizdek shestronkalari mayda qilib ishlatilgan. Bu ishlaganda, polirovka qilganda, shlipovka qilgan paytda motorga nagruzka bermasligi uchun bu shestronkalari, yakir tishlari mayda qilib ishlatilgan. Lekin bu og'ir ishlarga, temir kesishlarga mayda tish bo'lmaydi. Bolgarkalarni tishi bundan yiriroq bo'ladi. O'shanda kesishga ishlatsa bo'ladigan bo'ladi. Shuning uchun buni bolgarka qilib ishlatmaydi. Keyin ko'rishingiz mumkin, mana shestronkalari yaxshi ishlab chiqarilgan. Stoperi ham zo'r, shestronkasini ushlab turadigan stoperlari ham cho'tki chiqqan. Keyin bu yerda eng qiziq joyi, mana o'qqa kirib turadigan vtulka bo'ladi ko'p apparatlarda. Bunda igoshchi pashshinniy qilingan. Pashshinniy degani uzoq yashaydi, xudo xolasa sizlarga ishlatishga uzoq vaqt xizmat qilib beradi degan ma'noni beradi. Hozir bilan yakirlarini, obmotkalarini ham ko'rib tekshirib o'tamiz. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rishingiz mumkin,
Yakirlarimiz ham yaxshi ishlab chiqarilgan, sifati zo'r. Yakirlarimiz simlari, kollektorlari, obmotkasi misli ko'p yakirlarda, boshqa instrumentlarda, arzoncha apparatlarda yakirimizni simi alyumin bo'ladi. Alyumin bo'lganning hisobiga tez qiziydi va uzoqqa bormaydi, tez kuyadi. Bunda sifati zo'r. Pashshinilari ham rezinoviy qoplamali. Bu degani ozgina bo'lsa ham ishlagan paytda, ish davomida suv kirib qolsa, pashshining ichiga suv, musor kirmaydi degani. Metallический qoplamali bo'lsa, unda suv, har xil suyuqliklar kirib ketishi mumkin. Unda uzoqqa bormaydi degani. Mana obmotkasini ham ko'rsatamiz sizlarga. Obmotkamiz ham sifati zo'r, mis obmotka hisoblanadi. Bu obmotkamiz ko'ryapsizlar, laki ham quyuq quyilgan. Bu obmotkani laki quyuq quyilganining sababi bu qiziganda, ishlagan paytda obmotkalar bir-biriga zamykание berib, tez kuyib ketmasligini ta'minlab beradi. Hop, ko'rishingiz mumkin. Hozir ochgan davomimizda cho'tkasini qanaqa ochishi, uni qanaqa chiqarishi ko'rib oldinglar. Bu komplektimizda chiqargan zapas cho'tkasini ham almashtirish xuddi shunaqa holatda krishkasini ochib, bu yerda prujinasi bo'ladi, prujinasini chiqarib almashtiriladi. Sizlarga tavsiya qilamiz, yo ichidan chiqqan komplektidagi cho'tkasini qo'yinglar yoki o'zimizning Ubay Tools do'konlarimizdan buni o'zini zavodskoy cho'tkasini olib qo'yish tavsiya qilamiz. Sababi buni cho'tkasini yomon cho'tka qo'yilsa, bu yakir kollektoriga nagruzka berib, apparatimizning yakiri tez kuyib qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Ko'rishingiz mumkin, bu apparatimizdan ham reglovkalari bor. Reglovkalar borligining sababi polirochniy apparatga har xil оборотda ishlatishga kerak bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, Dimax polirovka apparatimizning yig'ilgan holati, qanaqa holatda ishlatilishi ko'rishingiz mumkin. Buni doполнительный ruchkalari ham bor. Ko'p polirochniy apparatlarda yo'q bo'lgan, mana bunaqa qo'shimcha polirovka qilgan paytda ishlatishga, ushashga qo'yilgan doполнительный ruchkalari ham bor. Keyin buni ishlatgan paytingizda nagruzka tushsa yoki ishlayotgan paytda aylanayotganini, qiynalayotganini his qilsanglar yoki qanaqadir hid chiqsa, sizlarni darhol to'xtatib, uni servis markazlariga, servis xizmatiga murojaat qilishingizni tavsiya qilamiz. Aynan bizning o'zimizda ham servis xizmatlarimiz ham mavjud. Bu instrumentimizni olish kerak, mazza qilib ishlatish kerak. Faqat biz aytganimizdek, har xil nojo'ya harakatlarni qilmasdan, nagruzka qilmasdan dam oltirib ishlatilsa, ancha yil ishlatiladi. Keyin bizda kafolatlarimiz ham bor instrumentlarimizga. Sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, bizani Ubay Tools ijtimoiy tarmoqlarida kuzatib borishingiz mumkin va albatta ubaytools.com yoki Ubay Tools mobil ilovasidan bu instrumentlarimizni xarid qilishingiz mumkin. Va bu videoni tanishlaringizga, tanish ustalarga qadrli qilib qo'yishingiz chiqmasin.